shoshmay shoshmay aka, bir daqiqa vaqtingizni ajrating. Bir daqiqa. Hozir men sizga tanishtirib o'tadigan bu xonadon yevropacha usulda, dupleks usulida qurilgan bo'lib, xonadonimiz 150 kvadrat metr, 5 ta xona, 2 qavat. Har bir qavatini o'zini sanuzeli bor. Okey, bu xonadonni xarid qilganingizdan keyin kelin sizdan juda ham xursand bo'ldi. Nega deysizmi? Negaki ayolni orzu qilgan oshxonasi bu xonadonda bor. Barcha mebel texnikalari mavjud, okey? Yana bir qulaylik taraflariga keladigan bo'lsak, xonadonimizning shundoq yonida bog'cha, maktab, poliklinika, metro eng asosiysi. Yana bir qulaylik tarafi Karzinka. Bozorga yugurib yurmaysiz, okey? Aytmoqchi, xonadonimizning barcha qulaylik taraflari mavjud. Mebel dismi, texnika dismi, hamma-hammasi xonadonni xarid qilganingizdan keyin xonadonda qoladi. Ya'ni eng asosiysi xonadonimiz egasi tomonidan maxsus bonus bor. Xonadon to'g'risida quyidagi raqamlarga bemalol murojaat qilib ma'lumot olsangiz bo'ladi. Xonadonimiz narxi keladigan bo'lsak, xonadonimiz narxi 135 ming dollar. Qanaqa, bir telefon qilib ma'lumotlarni oling.